Voy, oyjon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi, oyjon? Hey, juda sizchalik emas-u, lekin yaxshi. Uxlab qopman, oyjon, uzr. Qachon o'zi vaqtli turgansiz? Kelin degan ertalab vaqtli turib, hammaga nonushta tayyorlamaydimi? Nima, oyingiz o'rgatmaganmi sizga? Oyjon, uzr. Kecha kechroq uxlagandim shunga. Kechroq uxlaganmish. Hey, menga qarang, kelin poshsho. Hey, Laziz akangiz meni yaxshi ko'radi deb ishonayotgan bo'lsangiz, bunchalik xursand bo'lmang. Bir ikki yaxshi gapirsam, o'ziga kelib qoladi. Eshitdingizmi? Oralaringizni buzvoraman. Qana qilib uyingizga ketib qolganingizni bilmay qolmang yana. Kelinlik vazifangizni joyida bajaring. Mana, idish tovoqlar yotibdi, sasib. Kecha kechqurundan shu yerda qoldirgansiz. Mana, suvaraklar suzib yuribdi hamma joyda. Juda bo'lmasa, mana ertalab turib nonushta tayyorlamaysizmi? Qanaqa kelinsiz o'zi? Onangiz qanaqa tarbiya bergan sizga, a? Oyjon, uf, iltimos. Meni urishsangiz ham, onam haqida gapirmang, oyjon. Tiliz yana ikki qarich. Onangiz o'zi tarbiya bermagandan keyin gapiraman-da. Xohlasangiz bor-ku, uyingizga boringda onangizdan qaytadan tarbiya olib keling uyga. O'zi o'g'lim xohlamaganda ikki dunyoda ham sizni kelin qilib olib kelmasdim. Ana, Lobar juda yaxshi qiz edi. Mana, qo'shnimmi qizi. Olib bersam bo'lardi. Ishlarimni qilib yurardi. Siz bo'lsa faqat uxlashdan, u yoqqa bu yoqqa mehmonga borishdan ortmaysiz. Idishlar sasib yotaveradi. O'g'limni boshini aylantirib olgansiz-da? Ha, o'shaning uchun anglamaydi. O'g'limni ko'zi ko'r bo'lib qolgan. Kechiring, oyjon. O'zi kechirim so'rashdan boshqa narsani bilasizmi? Har kuni shu ahvol. Qachongacha davom etadi, a? Bo'ldi endi. Jonimdan to'yib ketdim. Bilmadim endi. O'g'lim kelsin, bugun boshqacha gaplashaman. Bo'ling, nonushtalarni tayyorlang ana. Hozir hamma choy ichadi. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum. Menga qara, o'tirgin, senda gapim bor. Sen nimaga oyimga jahl qilyapsan? Men hali oyjonga jahl qilganim yo'q. Menga oyimni o'zlari aytdilar. Aytganini qilmas ekansan. E'tibor bermas ekansan. Men senga shuning uchun uylanganmidim? Onamning xizmatini qiladi. Uylarni tozalaydi. Onamning xizmatini qilib roziligini olasan deb o'ylagandim. Sen nima qilib yuribsan? Lazzaki. Men oyjonni hamma aytganlarini qilaman. Hech qachon oyjonga gap qaytarmaganman. O'chir ovozingni. O'zi hozirni o'zida tiling menga bir qarich bo'lib turibdi. Qana qilib senga ishonishim mumkin? Ishga ketsam, uyda kuniga janjal ekan-da. Unaqa emas, Lazzaki. Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Balki oyjon. Nima oyjon? Oyim yolg'on gapiradimi menga? Yo'q. Unaqa demoqchi emasdim. Unaqa demoqchi bo'lmasang, demagin umuman. Tushundingmi? Ha? Oyjon. Bugun tushlikka nima ovqat qilay? Nima yegisi kelyapti? Hali tushlik bo'lmadi-yu, tinchlikmi? Ha, bugun oyimlarni tug'ilgan kunlari edi. Shunga vaqtliroq tayyorlab,
Keyin yo'lga chiqmoqchi edim. Shunaqami? Kimdan so'radingiz? Nimani oyijon? Oyizlarnikiga borishni. Kimdan so'radingiz? Lazza kamlarni xabari bor. Aytgandim. Men odam emasmanmi? A? O'zingiz qaror chiqarasiz? Oyijon. Men nima men? Keyingi paytlarda o'zi meni umuman bir tinga olmay qo'ydingiz. Yo'q, unaqa emas, oyijon. Xullas bormaysiz. Ruxsat bermayman. Oyijon, kechiring. Rostdan ham xayolimga kelmabdi. Sizga aytish. Xayoliga kelmaganmish buni. Nimaga xayolingizga kelmaydi? So'rab ketadigan qaynonangiz bor bu uyda. Meni borligimni unutdingizmi? Yo'q, oyijon. Unutganim yo'q. O'zi har 10 kunda uyingizga yugurib borishi shart emas. Uyda ham ish tiqilib yotibdi. Yaqinda borib keluvdingiz o'zi. Yetadi. Lekin oyijon, axir oyimlarning tug'ilgan kunlari-ku. Bormasam bo'lmaydi. Hamma qarindosh urug'lar kelishadi. Qachondan beri jigarlarimni ham ko'rganim yo'q. Nima? Siz tug'ilgan kun o'tmas ekanmi? Oyijon, iltimos. Menga qarang, gap qaytarmang menga. Tushundingizmi? Bormaysiz dedimmi, bormaysiz. Uyda qancha ish turibdi? Ana, ishlarni qiling. Alo, oyijon. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi, o'zing yaxshimisan, qizim? Menda hammasi yaxshi, rahmat. Yig'ladingmi? Ovozing yomon eshitilyapti, nima bo'ldi yana? Yo'q, yaxshi, oyijon. Hammasi joyida. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklamoqchi edim. Rahmat, qizim, rahmat. Eng yaxshi tilaklarni tilayman, oyi. Doim salomat bo'ling. Baxtimizga sog' bo'ling, oyijon. Yig'layapsanmi? Yo'q. Shunchaki sizni sog'indim, oyi. Unda ke. Bugun hamma keladi. Birga tug'ilgan kun nishonlaymiz, qizim. Bormoqchi edim. Oyijon, rejalarim o'zgarib qoldi. Endi bora olmayman. Kechki payt kuyovingiz bilan shahar aylangani bormoqchimiz. Yaxshi-ku? Ha. Kelsang yaxshi bo'lardi-da, qizim. Kelasi safar, oyijon, boshqa safar borarman. Ha, mayli. Qayerda bo'lsang ham teng salomat bo'lsang bo'ldi, qizim. Ha, mayli, qizim. Uy ishlaringga qara, yana gap eshitib qolmagin. Yo'q, oyijon, nega gap eshitaman? Meni urishadigan odam bormi bu uyda? Erka toy kelin bo'lsam. Ha, uyingdagilar seni yaxshi ko'rishadimi axir? Hech kim urishmayaptimi? Yo'q, oyi. Xudoga shukr. Qaynonam meni qizlarda yaxshi ko'radi. Ha, unda yaxshi. Xavotir olmasam ham bo'larkan. Mayli, qizim. Men ham mehmonlar kelishini kutishim kerak. Xo'p, mayli, oyijon. Yaxshi o'tiringlar. Tug'ilgan kunlarni yaxshi o'tkazib olinglar. Xo'p, qizim. Yaxshi qol. Oy-oy-ey. Shu ertalab kirib, kechgacha shu oshxonada 4 ta dona idish tovog'ini yuvasiz-a? Oyjon, ozgina ishlarim ko'payib ketuvdi-da. Voy, ishim o'lsin-a. Sizning ishlaringiz ko'payib ketmagan. Bu yoqdagi ishlarni qilmaslik uchun dangasaligidan shu ishni ushlab olgansiz, shunday. Yo'q, oyjon, nega unaqa deysiz? O'zi o'g'limdan kalta yemaganingizga ham ancha bo'ldi-a? Tilizam chiqib qopti. Menga qarang, kelin poshsha. Qadamingizni o'ylab bossing.
bilib-bilib ishlaringizni qiling. Menga to'rttagina idishni yuvib olib, men ish qildim deb o'g'lim kelganda meni chaqib, janjal boshlashni keragi yo'q. Oyjon, men o'g'lingizga hech narsa deyotganim yo'q-ku. Voy, juda bilib turibman hech narsa demayotganingizni. O'g'lim ham ancha muncha o'zgarib qolgan mana shu kunlarda. Siz qayrayotgan bo'lsangiz kerak edi o'g'limni, a? Yo'q, oyjon. Oyjon, oyjon deb ko'nglimni olmoqchisiz-da endi, a? Ey, bunaqa soxta gaplaringiz o'tmaydi menga, tushundingizmi? Xo'p, oyjon, uzr. Xo'p, xo'p. Ey, o'lsin xo'pam. Ey, boring tezlashing. Men kutaman sizni. Bo'ling, tezlashing. Tezroq narsalarni qaytadan qo'yib qo'yay. Hoy Manzura. Hey Manzura, chiqing tezroq. Labi, chiqing. Labi oyjon. Uf, menga qarang. Men sizga shuncha gapirdim, shuncha dars berdim. Mana bu nima ahvol? A? Nima? Men qachon qarasa orqangizdan yig'ishtirib yuramanmi? Nega men aytganlarimni qilmaysiz? Oyjon, hammasini qilib qo'ygandim-ku. Ha, siz qilmagansiz. Men qilganman bularni, a? Men sizga tuhmat qilyapmanmi? Ha, ha, endi qizim, shu idishlarni yaxshilab yuvib qo'ying degandim. Boyadan beri men sizga shuni aytyapman. Bu yerni supurib qo'ying deyman, hali u yoqni tozalab qo'ying deyman. Men sizni orqangizdan qachongacha tozalab yuraman, qizim? Unaqa bo'lmaydi-da, qizim. Oyjon, hammasini qilgandim. Men qilmanda shunda bu yerlarni, qizim. Bu yerlarni kim tozalash kerak? Men tozalaymi? Bolam, unaqa qilish kerak emas. Mana buni joyiga qo'ying, kirlarni yuving, taxlang. Hovlini supuring deyman. Keyin orqangizdan faqat tozalab yuraman, a? Ha, unaqa bo'lmaydi-da, kelin. Hammasini qilyapman, oyjon. Manzura. Oy, assalomu alaykum. Va alaykum. Sen qaysi tiling bilan oyimga gap qaytaryapsan? Har doim men ishda bo'lganimda shunaqa ekan-da. O'g'lim, qo'y, indama. Hali yoshda bolam. O'zim tarbiyalab olaman. Nimasi yosh buningiz, oyi? Ha, uyda bo'lmaganimda sizga bundan battarini qilsa kerak-a, oyi? Yo'q, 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 bolam, unday qilmaydi. Yaxshi. Unaqa emas, Lazzaka. Nima unaqa emas? Ko'rib turibman, qarab turibman, eshitib turibman gapirgan gaplaringni. Ko'rmasam ham mayli edi. Lazzaka, siz noto'g'ri tushunyapsiz. Bu yerda. Nima bu yerda? Ko'rib turman u nima bo'layotganini hammasini. Yo, oyim senga tuhmat qilyaptimi? Yoki sen oyimga tuhmat qilyapsanmi? Yo'q, Lazzaka, nega unaqa deysiz? Menga qaragin. Agar yana bir marta seni shu ahvolda ko'radigan bo'lsam, sen bilan boshqacha gaplashaman. Tushundingmi? Xo'p, Lazzaka, kechiring. Kechir mengini, pishirib yegin. Chiqib ket, bor. O'g'lim, yaxshi keldingmi? Ovqatsizni beraymi? Yaxshi, rahmat, qornim to'q. Choy ichasanmi, bolam? Idishlarni yuvayotgandim-da, bolam. Oyi, keliningiz yana gap qaytaradigan bo'lsa, aytganlaringizni qilmayotgan bo'lsa, menga ayting. Xo'p, bolam, aytaman. Mayli, yaxshi dam olgin. Xo'p, oyi, mayli. Bo'pti, bolam, chiqquningcha ovqatingni suzib qo'yaman. Bo'pladim. Yaxshi qildim, ajab bo'ldi. Aka, yana mani aqllilik qilyapti deb o'ylamayin-u. Lekin kinoyimga nohaqlik qilyapsiz. Nima unaqa deyapsan?
Siz ishda bo'lasiz. Uyda nima bo'layotganini bilmaysiz aka. Kelib kinoyimga baqirasiz. Kinoyim bechara hammasiga ulguray deb kuyib pishib ishlayaptilar. Sizni xabaringiz yo'q. Oyim bo'lsa har kuni kinoyim yomonlaydi sizga. Menga oyim kelinoyini yomonlamaydi. Kechagina o'zim hammasini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Gap qaytarayotgan ekan. Aka. Ba'zida ko'zlarim aldaydi. Ko'rganingizga ishonmang. Aslida boshqacha bo'lishi mumkin. Qanaqa bo'lishi mumkin? Nima? Oyim keningi tuhmat qilyaptimi? Men ko'rib turibman-ku aka. Aten sizga yomon ko'rsatmoqchi. U case bo'lib aldamasam kerak aka. Bilasiz. Oyim xolagan qizga uylamagansiz. O'zingiz xolab, o'zingiz sevib turmush qurdingiz. Oyimmi shunga jahallar chiqqan. Hozir alamzada. Nima bo'lsa ham, kinoy bilan sizni ajrashtirish payiga tushganlar. Kinoyim bo'lsa sizga bu gaplarni ayta olmaydi. Qanaqa qilib aytsin? Uyda oddiy kelin bo'lsa. Kinoyim, deyam yaxshi ayol. Siz bularni bilmayapsiz faqat. Ukam, sen kattalarning ishiga aralashma. Men o'zim ayolim bilan o'zim gaplashib qo'yaman. Men qanaqa muomala qilishni o'zim juda ham yaxshi bilaman. Aralashma. Xo'p aka. Men sizlarga shunchaki yaxshi bo'lsin degandim. Bo'ldi aka. Men seni tushundim. Mayli aka. Men bora qolay. Bo'pti, ishlaringni qil, o'qishingga kech qolma. Xo'p. Qaysi biriga ishoning endi? Bu yoqda ukam boshqacha gapiryapti. Oyim boshqacha gapiryapti. O'zim boshqa narsani ko'rib turibman. Nima qilishni bilmay qoldim. Aka, sizni chaqirishimdan maqsad jiyaningizga qaynonasi kun bermas ekan. Ularni tanishi bizni qudamiz bilan qo'shni bo'lib turar ekan. Shunga hozir rosa ham boshim qotib qoldi aka. Nima qilishga ham hayronman. O'sha kuni tug'ilgan kunimga ham qizim kela olmagandi. Qaynonasi ruxsat bermagan ekan. Shunga o'zingiz borib, kuyov bilan o'zingiz bir gaplashib kelasizmi degandim. Iltimos. Shunga bir yordam qiling aka. Borib kuyov bilan gaplashib kelsiz. Men borsam, qudam bilan urushib qolmay deb bormayapman. Baribir qizim ularniki. Nima qilishga ham hayron bo'lib, shunga sizdan yordam so'rab sizni chaqirgandim. Singlim, sen xavotir olma. Men o'zim borib kuyovim bilan yaxshilab gaplashaman. Qizingni men ham o'z qizimdek ko'raman. Kuyov bilan gaplashib hammasini hal qilaman hali. Rahmat aka. Men hozir bir narsani o'yladim. Senga ham shu fikrimni aytsam, nima deysan? Mayli, ayting-chi aka. Borib gaplashay. Bo'lak chiqib yashasin. Shunda oilasi tinch bo'larmidi? To'g'ri, bu ham yaxshi fikr aka. Lekin qudam bunga ko'narmikin? Men kuyov bilan gaplashaman. Ko'ndiradi. Oilasi kerak bo'lsa albatta ko'ndiradi. Rahmat aka, boringizga shukr. Sen xavotir olma, ko'nglingni xotirjam qilaver singlim. Xo'p, rahmat. Oyi, bu nima qilganingiz? Har kuni xafa qilib urib, joniga tegib ketgansiz mana shu kelinni ham.
O'g'lim, sen olib kelayotgan pul havoga uchmasin deyapman. Bizni yoshligimizda shunaqa mebellar bormidi, shunaqa stullar bormidi? Bo'ldi endi, shu minnat qilavermay qilgan narsalaringizni endi nima qilish kerak endi? Yo, yaxshi hayotda yashayapman deb har kuni gap eshitavorish kerakmi u ham? Qara hamma yo'llarni kirini. Menga qarang. Bir ish qilmasa, bir ishni bilmasa, ovqat qilishni yaxshi bilmasa. Shu siz xotinni onasidan ustun ko'ryapti deb o'ylamang deb. Shu qo'limni ham ko'tardim shunga. Endi sekin-sekin o'rganar. Shu meni oldimda gaplashing kech bo'lmasa. G'ida-g'ida-g'ida-g'ida-g'ida har kuni uyga kelsam. Endi bunchalik bo'lmaydi-da. Mana shu uyga ham kelgisi kelmaydi odam. Yo, endi onamsiz. Rahmat. Shunchalik mehnat qildingiz. Oq yuvib, oq taradingiz, shu yoqqacha keldik. Endi bir yilda 365 kun bo'lsa mana shu uyda g'alvatim meydi, mojarotim meydi, janjalda. Men ham bir uyimga bir yaxshi kayfiyatda kelib, bir odamga o'xshab yashab, bir yaxshi kayfiyatda yuray. Ona, shu ishdan uyga kelgunimcha uyimiz tinchmikin, janjal bo'lmadimikin deb yuragim taka-puka bo'lib turadi. Kelsam, mana bu ahvol. Meni ham to'g'ri tushuning, menga ham oson emas. Ikkalovlaringiz o'rtalaringizda shundoq boru yem bo'lib ketyapman, boru. Hayotim qorong'i bo'lib ketyapti. Yoki nimadir qilib yordam beringlar. Yoqmayotgan bo'lsa, ketqizib yuboring. Ketqizib yuboring bo'ldi. Nima ajrashaymi, shuni xohlayapsizmi? Yo'q, o'g'lim. Bo'ldi, nima xohlaysiz bo'lmasam, onam. Men endi hamma kelinga gapirayotgan gaplarim, o'rgatayotgan ishlarim, ertaga mendan keyin sen qiynalmagin, yaxshi yashagin deb gapiraman. Men bir kunimni ko'raman. Yetar oyi. Endi tarbiyalash bilan tarbiyalash ham farqi bor-da, o'rgatishi farqi bor-da. Oshib ketyapti sizniki, oyi. Erkak kishi uyiga erkakka o'xshab kirib chiqsin, iltimos, yordam beringlar menga. Xo'p, o'g'lim. Kerak bo'lsa haydayman. Haydavoraman ham. Hali o'g'lim bilan meni teskari qiladigan bo'lib qoldimi bu? Hali ko'rsataman senga. Ishga ketsin hali, o'g'lim. Jiyan, men seni o'z qizimda yaxshi ko'raman. Bilasan, bolaligingdan o'zim ko'tarib katta qilganman seni. Shuncha muammoing bor ekan. Nimaga shu paytgacha aytmading? Yo menga, yo oyinga aytsang bo'lardi-ku. Seni bunday zulmat uyda ikki dunyoda ham qoldirmagan bo'lardim. Tog'ajon, rahmat. Meni o'ylaganingiz uchun rahmat. Lekin bilasiz, oilamni sirini ko'chaga olib chiqadigan odatim yo'q. Sizlarga aytib, oyimni ham yuragini siqishni xohlamadim. Bekor qilibsan shu ishni. Aytishing kerak edi. Kuyovim qayerda? Men kuyov bilan gaplashishga kelgandim. Kuyovingiz ishga ketgandilar. Hali kelmadilar. Keyin tog'a, ular bilan gaplashib nima qilasiz? Qo'ying, tinch yashayapmiz. Mayli, hamma uyda o'ziga yarasha muammolari bo'ladi. Men hammasiga chidayman, tog'a. Axir, o'zim xohlab turmush qurgan bo'lsam, meni hech kim majburlamagan. Nima uchun endi sizlarga aytishim kerak? Meni o'ylaganingizdan xursandman, tog'a. Lekin kuyovingizga, qaynonamga hech narsa demang, tog'a. Jiyan, seni o'ylab yuragim siqilib ketyapti. Bunaqa yasha olmaysan-ku butun umr. Nima qilay, tog'a? Nima ajrashim kerakmi? Yo'q, ajrash demayman. Kuyovga ayt. Tushuntir. Boshqa uy olib, bo'lak chiqib ketinglar. Uyda qayning ham bor ekan. Sizlar bo'lak chiqib ertaga uyda ular qolishadi. Tog'a, men bu ishni qila olmayman. Sen qizga nima yoqadi o'zi?
Men seni qiynalmasin deb harakat qilyapman. Men baribir uydan chiqish taklifini erimga ayta olmayman, tog'a. Bo'lmasa, bilganingni qil. Men seni o'ylagandim. Qani ilohomin, men ketdim. Tog'a. Yo, tog'amni aytganlarini qilaymikan? Yoki tog'amni aytganlarini qilaymikan? Nima qilishga ham hayronman. Boshqa uy olib chiqib ketsak ham yaxshi bo'lardi. Hamma yer toza, qayerdan chang qidirsam ekan. Ha, bu yoqqa chiqaman. Ay, xudoim ey. Ha, ana chang. He, qancha chang. Hey, umuman tozalamagan. Voy, xudoim ey. Buni bir bobliman, ha. Manzura? Hoy, Manzura. Labay oyjon. Labay oyjon. Hey, menga qarang. Nima qilyapsiz? Men xonamda edim, oyjon. Xonamni yig'ishtirayotdim. Ha. Siz xonada o'tiribsiz, mazza qilib dam olib. Uyda men borman-ku, xizmatkor bo'lib ishingizni qiladigan. Xizmatkor bo'lib. Ha? Hamma joylarni tozalayman, hamma joylarni yig'ishtiraman derdingiz. Mana chang, ko'ryapsizmi? Qanaqa ahvolda? Hamma joy. Odam yashaydimi bu uyda o'zi? Ha? Mana, kelin ko'ryapsizmi? Mana, mana chang. Itam bor-ku, o'zini yotgan joyini tozalab o'tiradi. Eringiz uydan ketishi bilan mazza qilib dam olasiz. Meni unutib qo'yasiz uyda borligimni. Oyi, men uyda ishlarimni qilyotdim. O'ynayotganim yo'q edi. Kelin degan hamma narsaga ulgurish kerak. Yo, bitta siz kelinmisiz? A? Boshqa kelinlar qanday ulgurayotgan bo'lsa, siz ham shunaqa ulgurishingiz kerak. Hey, xo'p oyjon. Kechiring oyjon. Boshqa qaytarilmaydi. Changini qarang, changini. Ha, oyi. Ha, bolam keldingmi? Ovozingiz butun mahallaga eshitilyapti. Mana bu kenoyingni ko'rmaysanmi? Men uyda o'tiraman, bu kuni bilan uxlaydi. Mana bu chayni ko'ryapsanmi, chayni? Oyi, bo'ldi qiling. Qachongacha kenoyimni yomonlab yuraverasiz? Hamma ishlan qilyapti-yu. Hey, menga qara, sen yonini olma. Nimani qiladi? Ko'rdingmi? Ko'rib turibman. Hey. Siz har doim akamga yomon ko'rsatishga harakat qilasiz kenoyimni. Bu nima qiliq, oyi? Kap-katta odamsiz-ku. Hey, menga qara. Menga aql o'rgatyapsanmi? Nimaga shimga aralashasan? Kenoyin kerakmi yo men kerakmi senga, a? Oyi, noto'g'ri ish qilyapsiz. Tashqaridan ko'ringanda eng xunuk ishchi siz qilyapsiz hozir. O'zim nima qilishni yaxshi bilaman. Sen meni ishimga aralashma. Uylanganingda ko'raman seni. Borishingni qil. O'zingiz bilasiz. Agar akamni oilasi buzilsa, siz aybdor bo'lasiz. Nima? Voy toba, o'zimni bolam shunaqa deb turibdi. Ana ko'rdingizmi? Sizni orqangizdan qanaqa gapiryapti? Meni bolam, uyam. Hammasiga siz aybdorsiz. Kuyov, men o'tgan kuni ham keldim. Lekin uyda emas ekansiz. O'zingiz bilan gaplashib olishim kerak edi. Xo'p, aka eshitaman. Singlim jiyanimni yolg'iz o'zi ketta qilgan. Biramalab to'y qilib uzatdik. Lekin kuyov, bu jiyanimizni sizlar uyingizlarga xo'rlashlaringiz uchun uzatmaganmisiz? Kimdir
bizni xo'rlayapti deb aytdimi? Yoki Manzura uylaringizga shikoyat qilib bordimi? Yo'q. Manzura unaqa ish qilgani yo'q. Ko'cha kuydan eshitdik. Tesh quloq eshitadi kuyov. Tog'ajon, yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Mana, oling. Rahmat. Yo'q, menga quyma. Sen tog'anga nimadir deganmiding? Yo'q. Menga hech narsa demagan. Aytdim-ku. Ko'cha kuydan eshitdim. Endi bir maslahat. Hop. Ukangiz bor ekan. Oyizlar bilan gaplashing. Uydan bo'lak chiqish harakatini qilinglar. Bizi alohida chiqish niyatimiz yo'q. Unaqada jiyanim qachongacha uylaringda qiynalib yashaydi? Manzura. Nima shunchalik qiynalib ketdingmi? Yo'q. Senga nima yetmayapti? Hamma narsa bo'lsa. Kuyov, jiyanim, urushmang. Men o'zim reja qilib sizlarga aytdim bu gapni. Rahmat kattakon, lekin maslahatlaringizga zor emasmiz. Mayli. Unaqada jiyanim, masrang. Uyingizda bo'lib turgan ishlardan o'zingiz ham xabaringiz bordir? Hammasidan xabarim bor. Men shundog'im Manzurani bu uyda xo'rlatib qo'yayotganim yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi yana? Nima yig'layapsan? Nodir aka. Men juda ham qiynalib ketyapman. Sizni ko'nglingizga olayman yoki Oyjonni ko'nglini olayman? Nima qilsam ham Oyjonga yoqmayapti. Yana men haqimda noto'g'ri xayolga borib qolmang-ku. Lekin aytmasam bo'lmaydi. Oyjon menga umuman kun bermaydilar. Nima qilsam ham sizga yomon ko'rsatishga harakat qiladilar. Men sizdan boshqa hech kimga dardimni ayta olmayman. Iltimos. Menga sizdan boshqa hech kim yordam bera olmaydi. Siz yordam bering menga. Bo'ldi. Yig'lavermagin. Shu har kuni yig'izg'i ham jonga tegdi. Qaysi biringlarni eshitay, qaysi birlaringizga ishoning. Oyim umuman boshqacha gapiryaptilar. Sen umuman boshqacha gapiryapsan. Siz ishtasiz-ku, qayerdan ham bilasiz? O, menga qara. Qo'lingda telefon bor. Shuni oyimni yonlarida ham gaplashib olsa bo'ladi, yig'izg'i qilmasdan. Jaunchalik master endi, vahma qiladigan hech narsa yo'qdir. Sizlarga nima qilib berishim kerak? Hamma sharoit bor. Har kuni janjal. Buni qanaqa tushunish kerak? Pul bo'lmasa uyda, ro'zg'or bo'lmasa uyda, yo bir muammo bo'lsa, yo bir kasalchilik bo'lsa, nimadir bo'lsa janjal bo'lishi mumkin. Endi ayol kishi shu uyda o'tirib, yo'q joydan nimadir topadimi, sen o'zing o'ylagin. Bunaqasi bo'lmaydi. Yo nimadir qilib oyim bilan kelishib yashagin. Bunaqa da uzoqqa bormaysan bo'lmasa. Men sen bilan hazillashmayapman. Menga faqat ozgina mehr, e'tibor kerak. Sizdan boshqa narsa so'rayotganim yo'q. Men senga qo'limdan kelgancha mehr, e'tibor beryapman. Nima qilishim kerak? 24 soat tepinda turishim kerakmi e'tibor berishim uchun? Nima xohlayapsan?
Nimaga yo'q joydan yo'q narsa topyapsan? Mehr e'tibor kerak degani, yig'lab o'tirish kerak degani, qaynanasi bilan janjal qilish kerak deganimi? Nima senga hayot faqat shu muammo tug'dirishdan iboratmi? Meni boshimni qotirmagin. Yo kelishib yashaysan, bo'lmasa o'yinga ketasan. Senga uchinchi variant bera olmayman. Har kuni o'z uyida janjal, janjal jonimga tegib ketdi. Erkak kishi, yana aytaman, uyda erkakka o'xshab kirib chiqish kerak. Imkoniyat qilib berish kerak. Ayollarning orasiga tushib, unaqa qilib, hamma har yoqlarga aralashib yashash kerak emas. To'g'ri tushun. Singlim, men bordim, gaplashdim. To'g'risi, ularning oilasida hammasi o'z joyidagi o'xshaydi. Muammoli ishlar yo'q. Lekin kuyovimni muomalasi biroz yoqmadi. Men ham shuni aytaman-da, aka. Mayli, sen ko'p o'ylama, siqilma. 2 yoshni o'zlariga qo'yib ber. Ularning oilasiga sen ham aralashma. Biz ham necha urushib, necha yarashardik kenoying bilan. Qanaqa tushunmagan odamsiz, a? Qozon sochiq bilan piyolalarni yuvadimi? Sizda farosat degan narsa bormi o'zi? Necha marta aytdim sizga? O'zi uyingizda shunaqa ishlarni qilganmisiz? Oyjon, uzr bilmay qopman. Voy, siz qachon qarasa bilmay qolasiz-da? Onangiz ishlashni o'rgatganmidi o'zi? Gapiring. Nimaga jimsiz, gapiring. Nima bo'lyapti yana? Oy, endi kelinga shu idishlarni yuving deyatdim. Sal tushunmay qopti, shunga tushuntiryatdim. O'zing aytuvding-ku, o'g'lim. Yetar, oyi, bo'ldi-da endi. Men hamma aybni kelinizda deb o'ylab yurdim. Qarasam, hamma ayb siz o'zingizda ekan. Siz men borimda shunaqa muomala qilyapsiz-u, men yo'g'imda qanaqa gaplashasizlar? Oyi, nima bo'lganda ham bunchalikka borish kerak emas. O'g'lim, noto'g'ri tushunding. O'zi asli yuzidan meni ko'rinib qolyapti borgan sari. Qizim, sizni niyatingiz shumidi? Bo'ldi. Bo'ldi-da endi. Nima xohlayapsiz? Ketqizib yuboraymi shuni? Ketqizib yuboraymi onasinikiga? Ketqizib yuborish kerak bo'lsa, ketqizib yuboring. Bir tinchlik bo'lsin mana shu uyda. Bir kungina bo'lsa. O'zi bu uyda men ortiqchalik qilyapman shekilli. Endi shu odamni rahmini keltirish uchun kallangizga nima kelsa gapiring. Tinchgina yashaylik odamga o'xshab. Menimcha biz ortiqchalik qilyapmiz sizga. Biror boshqa niyatingiz bo'lsa ayting yokida. Ketish kerak bo'lsa ketamiz. Sizning niyatingiz shu bo'lsa, narsalarni yig'ishtirsin-da ketsin. Bor narsalaringni yig'ishtirganda bor. Men hech qayerga bormayman. Gapni ko'paytirmagin, tushundingmi? Narsalaringni yig'ishtirganda agar yordam kerak bo'lsa, men o'zim olib chiqib tashayman. Agar xohlamayotgan bo'lsang, majburlab ketqizib yuborish ham qo'limdan keladi meni. Narsalaringni yig'ishtirganda yo'qol uyinga. Shu niyatingiz bo'ldimi? Bor, bor, nima qilib turibsan? Bor dedim senga. O'g'lim, bekor qildi. Zo'r bo'ldi, niyatingizga yetdingiz. Yaxshi bo'ldi. Bundan 10 barobar zo'rini olib kelsam, bundan 10 barobar battar qilasiz siz. Sizga kelin kerak emas, sizga qul kerak. Yo'q joydan ham janjal chiqazaverasiz. Yana 10 ta uylanay, 10 marta shunaqa qilasiz. Sizni qo'lingizda o'zi hamma o'yinchoq bo'lib qolgan. Shu men ham, xotinim ham, hayotim ham hammasi siz uchun o'yin. Bo'ldi-da endi, bo'g'ib tashladingiz-ku hammani. Hozir, kim u? Xudoyim-ey. Voy, qizim.
Voy, nima bu ahvol? A? Nega gapirmaysan? Nima bo'ldi? Jonimga tegib ketdi. Voy. Sizni ham bezovta qilmay deb gapirmay yurgandim. Bu nima deganing? Oxiri chidolmadim, oyi. Nima bo'ldi axir? Tushuntirib gapirsang-chi? Qaynonam doim erim bilan oramizga tushadilar. Voy. Har kun oyjoni deb kaltak yeyman. Voy, bechora. Hamma ishim joyda bo'lsa ham kamchilik qidiradilar. Voy. O'tirgani bir daqiqa ham bermaydilar. Men ham odamman, oyi. Voy bolam. Men ham xato qilaman. Men ham qo'qilaman. Bo'ldi qizim, yig'lamagin, o'zingga kelib olgin, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ichkariga kiraylik, yur bolam. Ba'zida o'ylab qolaman. Nimani o'ylab qolasan? Nega meni yoqtirishmaydi deb? Axir yomon kelinmasman-ku. Bilasizmi nega? Nega ekan qizim? Sizni deb. Ha? Nimaga meni deb bo'larkan? Sizni kelinga qilayotgan muomlangizni deb. Yo'q ey. Toba. Sizni keliningizga ko'rsatadigan bitta hunaringiz meni boshimga 10 ta bo'lib kelyapti. Siz shu qizni shu uyda xotirjam qo'ymadingiz. Men ham hech ham xotirjam bo'lmayman. Ahvolimga qarang, oyi. Meni shu ahvolga siz olib keldingiz. To'g'ri, sizni ayblashim noto'g'ridir. Lekin ozgina o'ylab ko'ring. Kelin ham boshqani qizi. U ham birovni bolasi. Qizim, bo'ldi, unaqa qilavermagin. Qo'y. Yur, undan ko'ra uyga kiraylik. Uyda o'tira bir piyola choy ustida gaplashamiz. Yur. Ha, menimcha hamma xato o'zimda. Rostdan ham shu kelinimga kun bermaganligim uchun. Kelinimni uyida tinchini buzganim uchun. Mana o'zimni qizimdan qaytib turibdi. Endi o'z xatolarimni o'zim to'g'rilamasam bo'lmaydi. Aytishadi-ku, har kim ekkanini o'radi deb. Mana o'z boshimga o'zim yetib o'tiribman. Qizimning gaplari to'g'ri. Men xato qildim. Manzura, hoy Manzura, kelin. Hoy kelin. Labi. Labi hoyjon. Kelin, shu menga sabzi archib bersangiz. Men qo'limdan bitta yaxshilab osh damlab bersam. Voy, oyijon. Men o'zim osh qilib beraman. Yo'q. Sizlar mayli damilani olaveringlar. Men o'zim chiroyli qilib osh damlab bersam. Mazza qilib o'tirib oilaviy oshingiz. O'g'lingiz kesala yana jahllari chiqadi-da. Voy. Nimaga jahli chiqadi, bolam? O'zim damlab beraman sizlarga oshni. Mazza qilib o'tiramiz. O'g'lim ham keladi hademay. Bo'ling, harakatingizni qiling. Qo'y bo'yjon. Boring, olib keling sabzi, piyoz, go'shtlarni olib keling. To'g'rab, qozonga solamiz. Boring, kelinim. Xo'p bo'ladi. Voy jonim, o'zimni kelinimdan. Ha, ancha yengil tortdim.